Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Ahmad Lutfiy Qozonchining O'gayona asari haqida fikr almashamiz. Ahmad Lutfiy Qozonchining O'gayona asari nafaqat turk, balki butun dunyoda ham juda mashhurdir. Bu asar juda ko'p tillarga, xususan o'zbek tiliga ham tarjima qilingan. Bu asarning asosiy qahramoni 19 yoshli qiz bo'lgan Fatimadir. Fatima o'zi yosh bo'lishiga qaramasdan juda katta jasorat va matonat ko'rsatgan. Ya'ni u o'gay onalik yukini o'z bo'yniga olgan. Hayotda o'z bolalarga qarash va tarbiya berish juda og'ir mas'uliyat bo'lsa, o'gay onalik qilish bu ikki karra mas'uliyatdir. Asarimiz qahramoni Fatima bu mas'uliyatni uddalay oldimi? O'zi nima sababdan o'gay onalikka rozi bo'ldi? Shu va boshqa ko'plab ma'lumotlarni asar ichidan olishingiz mumkin. Asarning qisqacha mazmuniga keladigan bo'lsak, 19 yoshli Fatima ismli qiz o'z roziligi bilan ikkita bolasi bo'lgan bitta erkakka nikohlanadi. Ya'ni o'gay onalikka rozi bo'ladi. Ko'pchilik Fatimani bu ishdan, bu yo'ldan qaytarishga urinadi. Lekin Fatima o'zining jasorati, matonati va yuksak onalik mehri ila bu ishga rozi bo'ladi. Asarning keyingi jarayonlari Fatimaning yangi uyga ko'nikishi, o'gay bolalari bilan qanday munosabat qilishi va ularni qanday tarbiyalash haqida boradi. Asar bizga nafaqat ma'naviy zavq beradi, balki bizni tarbiyalaydi ham. Farzandlarga qarash, ularni qanday tarbiyalash, ularni kelajakda yetuk inson bo'lib chiqish uchun onaning xizmatlari asarda batafsil yoritib berilgan. Fatima shunday bir insonki, barchamizga ibrat, barchamizga o'rnak. Bu asarni jamiki onalar, barcha onalarimiz o'qishi shart.